birinchi prezident bilan hajga borgan Shuhrat Dombrovatskiy haqida biz nimalarni bilamiz? Shuhrat Dombrovatskiy haqida bir-biriga zid ertak-namo gaplar yuradi. Birovlar uchun u taksi ichidan chiqqan oddiy talonchi, yana birovlar nazarda musulmonlar uchun o'z puliga Toshkentda masjid qurgan va Ka'batullohni O'zbekiston birinchi prezidenti bilan birga tavof qilgan avliyo. Boshqa birovlar esa Shuhrat Dombrovatskiyni boylarning pulini tortib olib, xayrli ishlarga sarflagan kuchsizlarni zolimlardan himoya qilgan ezgu niyatli qaroqchi Robin Gud sifatida biladi. Yana kimlardir uni 1993 yilda Toshkentdagi Dendropark mavzeida mafiya kallakesarlarini otib o'ldirgan qahramon deb bilishadi. Sof-savdo 4 yildan beri ishlaydi va hozirgacha 100 mingdan ortiq mijozlarga foydasi tekkan. Shu ko'rib turganlaringiz hammasi sof-savdo mijozlari. Agar foyda bermasa pulingiz qaytariladi. 2 oyda soch yoki soqol chiqaradigan, 1 oyda 8-10 kg semirtiradigan yoki aksincha 7-10 kg ozdiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, bo'y o'stiradigan va erkaklik quvvatini 5 barobar oshiradigan. Eng asosiysi, tabiiy mahsulotlarni arzon narxda sotib oling. Doimiy mijozlarga sovg'alar bor. Aytilishicha, Shuhrat Dombrovatskiy O'zbekiston birinchi prezidenti topshirig'iga ko'ra juda ko'p vaqt qamoqda saqlangan. O'zbekiston birinchi prezidentining 1993 yildagi uyushgan jinoyatchilikka qarshi olib borgan kurash tadbirlari ishtirokchisi jurnalist Sharof Ubaydullayevning aytishicha, O'zbekiston qamoqxonalarida jazo o'tayotgan yirik kriminal avtoritetlar haqiqatan ham birinchi prezident nazoratda bo'lgan. Bunday nazoratning tarixi bor. 1992 yilda Ahror degan andijonlik kriminal avtoritet O'zbekiston Ichki ishlar vazirligidagi korrupsiya bois qamoqda jazo o'tayotgan yerdan bemalol chiqib, Asakaga borib tug'ilgan kunni o'tkazgan. Bu gap birinchi prezident quloqiga yetganda katta janjal bo'lgan. Shundan keyin qamoqda jazo o'tayotgan jinoiy olamning yirik vakillari birinchi prezident nazoratda bo'lgan. Shuhrat Nosirov masalasi bu jiddiy masala, masalan. O'sha paytda prezident ham samolyot trapigacha piyoda yurib borar edi. Nosirov bo'lsa trapgacha mashinada borishni odat qilgan edi. Koshki ish shu takabburlik bilan kifoyalansa. Nosirov qancha odamlarning mashinalarini o'g'irlab, o'zlariga qaytadan sotgan. Jamiyat bunday odamlardan ihota qilinishi kerak, deyiladi. O'zbekiston qamoqxonalari haqidagi kitob muallifi sobiq mahkum hozir Shvetsariyada yashaydigan Safar Bekjon 1994 yili Toshturma yerto'lasida Shuhratilla Nosirov bilan uchrashganini eslaydi. U men o'tirgan kameraga bemalol kirib kelib, hol-ahvol so'radi. Tashqariga maktub chiqarish va tashqaridan oziq-ovqat olish kabi ba'zi maishiy masalalarda menga yordam berdi. Umuman zona ichida uning obro'si baland edi. Zonadagi dindorlar uni Shuhrat Hoji deb atashsa, qolganlar uchun u Dombrovatskiy edi deb eslaydi sobiq tutqun Safar Bekjon. 1993 yili yozda Dendroparkdagi otishma nafaqat Toshkentni, balki butun O'zbekistonni larzaga solgan edi. O'sha paytda Toshkentda tahsil olgan buxorolik talabaning eslashicha, Shuhrat Dombrovatskiy Dendroparkda Toshkentdagi kriminal guruhlarning kuch ishlatar barsangilari bilan razborga kirishadi va ulardan 2 nafarni otib tashlaydi. Yana bir iddaoga ko'ra, ana shundan keyin kriminal guruhlar Varovskiy kodeksiga zid tarzda hukumat bilan hamkorlik qilib, Shuhrat Dombrovatskiyning qamoqqa olinishini ta'minlaydi. Toshkent shahar jinoyat ishlari sudining 1994 yil 29 sentyabrda o'qilgan hukmi bor. Bu hukm indalosida talonchilik, uyushgan jinoyatchilik haqida aytiladi. Shuhratilla Nosirovni 15 yil ozodlikdan hukm qilish haqidagi 21 varaqqa jo bo'lgan hujjatda mahkumning qilmish tafsilotlari aks etgan. Hukmga ko'ra, Nosirxon masjidi mutavallisi Shuhratilla Nosirovning uyidan 10 o'q, 1 dona granata va 2 gramdan ko'proq narkotik modda chiqqan. Shuningdek, sud tergovi mobaynida Nosirov tarafidan Toshkent marmar shirkatidan Nosirxon masjidi qurilishi uchun olingan marmar detallar hujjatlarda noaniqlik bo'lgan. Sud hukmida Nosirovning avtomobillarini o'g'irlab, mukofot puli evaziga qaytarib bergani uyushgan jinoyatchilik sifatida ma'lumlangan.